Sizdan cheksiz minnatdorman. Sizni duolaringiz bizga doim kuch-quvvat, yo'lliq bo'lib kelgan. Ona mehri bu quyosh kabi hech qachon so'nmaydi. Uning harorati yuragimizni isitadi. Hayotimizni go'zal qiladi. Sizning qo'llaringiz mehr barakaga to'la. Ko'zingizda esa mehr muhabbat porlaydi. Siz har doim biz uchun, oilamiz uchun doim kuyib pishasiz. Mening azizim, eng ardoqli, bebaho insonimsiz. Onajonimsiz bizni har doim o'rnak. Mana shu mehri uchun sizga rahmat. Sizni yaxshi ko'raman.